Assalomu alaykum. Magazin 136 подписчик lari. Boshlang'ingiz xayrli, barakatli bo'lsin. Sizlar bilan yana Kamina Dadaxon xizmatingizda, xudo xolasa. Bugungi обзор imiz sizlarga foydali, manfaatli bo'ladi deb umiddamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir like bilan bir komment yozish yoddan chiqmasin, xudo xolasa. Sizlar uchun Magazin 136 yangilik qilishdan, bahosindirishdan to'xtamaydi. Eng главный si, hurmatli mijozlar, sizlar bilan bugungi navbatdagi расцветка miz o'sha mashhur Adidas, 1980-yildan beri gatirgan brendimiz bo'ladi, xudo xolasa. Bahosini вообще бюджетный variantda aytib qo'yganmiz, xudo xolasa, hurmatli mijozlar, sizlar uchun. Ushbu videomiz 2025-yil 8 aprel kuni olinib turibdi, xudo xolasa. Asa обзор imizni boshlaymiz. Birinchi yerdan ketdi. Bahosini necha so'mdan bo'laysizlar shu narsani? Bilasizlar, avvalgi videomizda buni boshqacha расцветка sini 199 ming so'mdan qo'ydik скидка da. Bu safarimiz esa sizlar uchun bahoni yana arzonlatib tashladik. 199 ming so'm emas, 89 ming so'm. Ay, xullas, hurmatli mijozlar, bu narsamizni sizlar uchun 169 ming so'mdan qilib qo'ydik. Materialni ko'rishingiz mumkin. Material вообще zo'r, lekin замок larni ham yaxshilab e'tibor beramiz. Tikilishlari ham вообще zo'r tikilgan lekin. Materiallar gap yo'q. Размер lari 1XL dan 4XL gacha chiqadi. Bemalol kelib magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Доставка bo'yicha ham bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar, xudo xolasa. Доставка miz 12 viloyatda mavjud. Pastda nomer qo'yaman, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Material lekin вообще zo'r, ko'rib turganlaringizdek konkret narsa. Ko'pchiligimiz bizadan telefon so'rab turibdilar. Material necha ekan, bo'lmasa простой narsami deb. Yo'q, hurmatli mijozlar. Argi расцветка miz ham, bir расцветка miz ham sifati, качество sini gap yo'q, super качество da. Material lekin вообще zo'r, lekin bu narsamiz ham HB material bo'ladi. HB material bo'ladi. Вообще zo'r, lekin material ham kiygan vaqtda ham qo'nib turadigan narsa. Eng главный si, подарка ga ketadigan variantda lekin. Ham бюджетный variantda aytib, aytganimiz, xudo xohlasa, bu narsamizni. Material lekin вообще zo'r, lekin bu narsamiz ham. Размер lar aytib o'tganimdek 1XL dan 4XL esa bemalol kelib magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Bahosi sizlar uchun 169 ming so'mdan qilib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Hozirda bizada faqat bir xil расцветка si bor. Nechun deysizlarmi? Nechun desa, biza sizlar uchun issi-issi расцветка larni aytib turibmiz, xudo xohlasa. Issi-issi kelib turibdi bu narsalarimiz. Yana argisi ham цвет lar ham, расцветка lar ham gatir, xudo xohlasa, ular ham yo'lda. Kelgandan ular ham issi-issi sizlarga chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Talab va takliflarga binoan bu narsamizni chiqardik. Bo'lmasa hammasini bir aytib chiqarajak edik bu narsamizni, lekin talab va takliflarga binoan har xil расцветка ni aytib yana toza partiyamizda. Bu partiyamizda esa sizlar uchun ochiqroq цвет da расцветка da aytganlik, xudo xohlasa. Bahosi sizlar uchun 169 ming so'mdan, xudo xohlasa, hurmatli mijozlar. Bemalol kelib magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Успеть etib qolinglar, hurmatli mijozlar, успеть etib qolinglar. Sonlari hozircha cheklangan, lekin buni расцветка mizdan aytgalatirmiz yana toza partiyada. Bu osilib turgan hammasi emas, yana gatir, xudo xohlasa. Kuzatishda davom etib turinglar. Доставка bo'yicha masalan bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Manzilimizni so'raganlar uchun manzilimizni yana bir qator tushuntirib o'tamiz. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori, 3-qator, 136-magazin bo'ladi, xudo xohlasa. Odimlarda ham bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Hammangizni magazin 136 ga kutib qolamiz.